Valiyaxon kelganlar, shu kishini kutib olamiz. Marhamat Valiyaxon. Sizda kasi bittagina. Yaşay. Buldu. Together. Valiyaxon. Vay ha. Assalamu alaikum. Keling. Lekin meni energiyam tugamoqda. Energiyalaringizdan. Nimamdan? Batareyalaringizdan. Vay meni batareyam ancha-muncha o'tib turmaydi. Bizi sanatoriyamızga kelib juda yaxshi zaryatlar olibsiz-da. Voy, sizni sanatoriyangizga bir kelsa odam uchay o'tira olmay qolar ekan. Nega? Voy, sog'lam dikkilab yuraverar ekan-da. Ha, shunaqa deng, muxlislaringizga. Bizi sanatoriyamız haqida o'z fikrlaringizni ayting, mana biz san'at bilan davolaymiz. Ey, o'tiringlar sizlar. Endi. Voy, hozir o'tirib olishadi. O'tiringlar. Ana, ular mana joyini topib, ana qarang, taqdiriga tan berib o'ziga dam beryapti. Bular ham bizni davolanuvchilarimiz. Endi kechroq kelib eshitishmay qoldi. Bular ham shaligi yotga qatlab kelishdi hozir o'tib. A? Ya masi yotingiz yoqmadi menga. Men ham borodim, siz yotga cho'miltirish kerak edingiz. Barkim organizmimizga yot talab qilmagandir-da balki. Kasalim ko'p ekan. Bizni sanatoriyamizda dam olib, mana ikkinchi mavsumga kelishingiz. Voy, yomon bo'lmadi kelganimga. Yaxshi bo'ldi. Boshqa ko'rmasak kerak deb o'ylovdik. Qarang, yana keldingiz. Lekin mana shu gapni yaxshi gapirma dedi. Qaysi gapni? Boshqa ko'rmasak kerak deb yomon gapirib qo'ydi. Yo, men siz sog'ayib ketdingiz. Odamni ko'ngliga ham tegatdi men sizga. Men sizni ko'yningizga tegadi deb o'ylaganim yo'q. Men endi siz sog'ayib ketganingizdan keyin boshqa uchrashmaymiz deb o'ylagan ma'noda. 8000, 8000. Xo'p. Ashna atmang meni. Xo'p. Siz kim deb o'ylayapsiz meni, Mirzajon? Men xani xuno odam emasman aytib qo'y. Qanaqa? Xani xuno odam emasman. Xani xuno odam emassiz. U qanaqa odammi? Bu degani ancha-muncha odam emasman men ham. Aa, shunaqa deb. Vasta. Shunaqa demaysizmi? Qanaqa odamsiz? Menichi dadamchi vaqtidachi mana shu Toshkentni so'ragan aytib qo'ya qolayin. Mana shu Toshkentni so'ragan meni dadam. Yo'q-e. Nima deb so'raganlar? Ohangaronda adashib qo'yganda mashinadan tushib Toshkent qatta deb so'ragan. Qo'rqitib yubordim. Qo'rqitib yubordim. Qo'rqib ketdim. Voy tuba. Jichcha narsa ekan, qo'rqib uradim odam. Bobomni gapirmasam bo'lar ekan. Qalay ahvolatingiz, Valiyaxon? Voy yaxshi, rahmat. Siz ham yaxshimisiz, o'zingiz yaxshimisiz, voy ibram. Baraka toping. Yomon odamlarga omadchi siz chi bilasizmi? Mana chin dildan xizmat qilasizda. Men qarang, tillab ham ketibsiz, mana shu o'zim nima qilib qo'yay. Wait, huh?